Mana shuni hamma o'tirganlar to'rtta sektor rayon miqyosida, shahar miqyosida, viloyat miqyosida, qo'rg'oshimda yozvanglar o'zlaringa. Qilgan hamma harakatlaringiz bitta gaplaringiz bilan siyosatimizga xiyonat bo'layapti. O'ylab, 7 marta o'lchab, 1 marta kesishni o'rganinglar. Zamon shuni talab qilyapti. Biz endi demokratik jamiyatga o'tayapmiz. Bitta noto'g'ri qadam shuncha igna bilan quduq kazlagandek biz qilgan obro'yimizni, millatimizni, elimizni, xalqimizni shunday mashaqqat bilan bosgan yo'lini oyog'imizga kisham bo'layapti. Lekin bu odamlar biz bilan hamnafas bo'lolmaydi. Hammasi vaqtinchalik odamlar. Shuni hamma bilish kerak. Kim bo'lishdan qat'iy nazar. Но после всего этого, каждого такого как бы случая произвола, последний случай был связан с враждебными какими-то высказываниями и угрозами в адрес журналистов мэра Ташкента Артахаджи. Умуман органда, біз Узбекистан президентин иштимаи тангилике сабаб болген. Джамиятта катта резонанс берген, матбуотга нисбатан йовқараш, хулқ-атвори билан, ўз хизмат вазифасини суистеъмол қилган қандайдир davlat amaldori yoki hokimlar bilan bog'liq muammolarga muntazam ravishda munosabat bildirayotganini ko'rib turibmiz. Bir tomondan olib qaraganda prezidentning alaloqibat bu kabi yo'l tutayotgani yaxshi, ammo boshqa tarafdan bularning barchasi shunchaki navbatdagi da'vat, chaqiriq bilan cheklanib qolmoqda. Bunga sinoslar, Farg'ona, Qashqadaryo, Xorazm hokimlar bilan bog'liq voqealarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Bu holatda ham hammasi yuqoridan turib berilgan tanbih, balkim qandaydir hollarda ayblovlar bilan yakun topdi. Biroq qat'iy choralar ko'rilmadi. Hodisa yuz bergan paytda Yakkabog' tumani hokimi muvomidan boshqa hech kim o'z vazifasidan olingani yo'q. Ya'ni status quo saqlanib qolmoqda. Amaldorlar o'sha o'z kurslarida qolishmoqda. Prezident esa shunga o'xshash istak, tilak, tavsiyalar bilan cheklanib qolayotir. И в целом, в общем-то, складывается ситуация, когда вот он пытается проводить реформы, но административные системы до сих пор не реформированы. Ko'rinishicha, O'zbekistonda kadrlar bilan bog'liq va ma'muriy tizim hali hanuz isloh etilmagancha qolmoqda. Ya'ni, hamon hokimlarning qanday tartibda tayinlanishi ma'lum emas. Tayinlovning mutlaq noshaffof jarayoni va tizimi amal qiladi. Aftidan ular professional malakasi, o'quvi zamonaviy boshqaruv me'yorlari talablarga qanchalik javob berishiga emas, nechog'lik moyil ekanliklari nuqtai nazaridan, ya'ni sadoqatli ekanliklaridan kelib chiqib tayinlanishadi. Ya'ni menimcha u hali hanuz muayyan toifa davlat amaldorlari va mulozimlarining qo'llaviga tayanadi. Bunga ehtiyoj sezadi. Bunga qo'shimcha hali ham boshqaruvning majburlash kabi eskicha uslublarga tayanadi. Bunga masalan paxta sanoati yaqqol misol. Paxta rejasining bajarilishini ta'minlash, odamlarni jamoatchilik ishlariga safarbar etishlarda hokimlarga orqa qilinadi. С реформами и существующим административным аппаратом. То есть опора делается на ikki xil holat. Bir tomondan tizim iqtisodni isloh etish istagida ekanliklarini namoyish etishga urinilmoqda. Xuddi shuning barobarida eskicha boshqaruv uslubi o'zlarini o'sha eski tizimda ko'rsatgan eski kadrlarga suyanilmoqda. Shu kabi ikki tomonlama holat O'zbekistonda hanuz saqlanib qolayotir. Ya'ni ma'muriy islohotlarsiz reformalarni amalga oshirish jarayoni hozir boshi berk ko'chiga kirib bormoqda. So'nggi voqelik misolda ham biz prezidentning jamiyat emas, o'z nuqtai nazaridan oltin oraliqni topish harakatiga guvoh bo'lib turibmiz. Bir tomondan o'zining boshqaruv apparatini to'g'ri xulq-atvorga chaqirish shaklida bu kabi voqealarga munosabat bildirmoqda. Boshqa tarafdan islohot va qat'iy choralar ko'zga tashlanmayapti. Ya'ni ma'muriy deylik, jinoiy javobgarlikka tortishgacha borilmayapti. Aftidan shaxsiy sadoqat va o'zlarini ko'rsatishlariga ko'z tikib, ularga daxl qilmaslikni xohlayapti. Ammo qanaqangi natijalarni kutib, buni aytish qiyin, chunki
umumiyatla mamlakatda ahvol jiddiy o'nglanayotgani yo'q. Он ещё как бы сам персонально не чувствует уверенности в окружении только лишь одних таких профессионалов и Prezidentning munosabatiga qaramay O'zbekistonda status-quo saqlanib qolaveradi. Biz ertaga ishonilgan hokimdan xuddi shu kabi xulq-atvorga guvoh bo'lishimiz mumkin. Ya'ni ularning tanqidlaridan xulosa chiqarishlarini kutish qiyin bo'ladi. Chunki ommaviy axborot vositalariga yovqarash munosabatda bo'lgan hokimni shunchaki urushib qo'yish uslubi ko'rinishi ish bermaydi. Ular o'zlarini yana shunday tushishda davom etadilar. Yana yuqoridan turib tanbih beriladi, ammo hozircha muammoning asos ildiziga teginish istagi ko'rilmayapti. Они в ответ как бы оказывают какие-то услуги, в то же время проявляют какую-то лояльность, поддерживают власть этого президента. Biz bu voqelik misolida ta'bir joiz bo'lsa, shu darajadagi davlat amaldori tomonidan kamida odob axloq qoidalarining buzilishiga guvoh bo'ldik. Shunday ekan, o'rganib xulosa qilinish uchun bunga o'xshash holatlarda hech bo'lmaganda qandaydir ish ochilish kerak. Bu ishni tekshirish uchun qandaydir hay'at kerakdir. Balkim bu kabi komissiya allaqachon tashkil etilgan va ishni o'rganayotgandir ham, ammo bu keng jamoatchilikka hozircha ma'lum emas. Shaffoflik yo'q. Hech kimning nomini tilga olmay, ishora qilib umumiy tarzda beriluvchi tanbihlar usuli esa menimcha vaziyatni o'nglamaydi.